E'tirof etilganidek, 30 iyun yoshlar kuni munosabati bilan iyun oyi yurtimizda yoshlar oyligi deb e'lon qilingan. Uning doirasida butun mamlakatimizda bo'lgani kabi Andijonda ham kelajagimiz vorislari bo'lgan o'g'il va qizlar ishtirokida uchrashuv muloqotlar, turli tanlovlar hamda sport musobaqalari o'tkazilmoqda. 2017 yildan buyon yurtimizda 30 iyun yoshlar kuni uyushqoqlik va ko'tarinkilik bilan nishonlanib kelmoqda. Joriy oy esa yoshlar oyligi deb belgilanib, turli tadbirlar o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi viloyat filiali tomonidan ham rahbar va yoshlar uchrashuvi tashkil etildi. Unda viloyatdagi davlat idoralari va tashkilotlarda mehnat qilayotgan yosh davlat xizmatchilari ishtirok etdilar. Uchrashuv davomida yoshlarga davlat xizmati sohasidagi islohotlar, davlat xizmatchilarining burchi va vazifalari, jamiyatda yurish-turish qoidalari, ijtimoiy huquqiy himoyasi, ishga kirishning tenglikka asoslangan ochiq, shaffof tizimi haqida ma'lumotlar berildi. Bugungi yoshlar bilan o'tkazilgan uchrashuvimizdan asosiy ko'zlangan maqsad yosh davlat xizmatchilarini dunyoqarashi, bugungi kunda ularni qiynab kelayotgan muammolar, masalalarga yechim topishga iborat bo'ldi. Ularni har biri ko'zi yonib, bugungi kunda shukronaligi, bugungi kundan bo'layotgan islohotlarga xayrixohligi, bugungi olib borilayotgan ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishda kamarbasta bo'lib, har bir jarayonga shijoat bilan yondashayotganligini kuzatishimiz mumkin bo'ldi. Demak, bugungi uchrashuvimizning asosiy maqsadlaridan yana biri, demak, davlat fuqarolik xizmatini nufuzini oshirish, ularni imijiga ta'sir ko'rsatayotgan omillarni bartaraf qilish, ya'ni muammolarni bartaraf qilishga kamarbasta bo'lib, xayrixohlik bilan birgalikda, ya'ni birdamlikda, hamkorlikda ish tashkil qilishga kelishib olindi. Shu bilan birga, tadbir davomida yoshlar o'zlarining takliflari, mavzu yuzasidan fikr, mulohazalari va ayni chog'da savollari bilan ham mutasaddilarga murojaat qilishdi. Bu esa kelajagimiz egalari yurt ravnaqiga daxldorlik hissi bilan ulg'ayayotganini yaqqol ko'rsatib berdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Suhbatda asosan men o'zimni taklifim bilan chiqdim. Taklifim shundan iborat bo'ldiki, nogironligi bo'lgan shaxslarga ishga joylash masalasida malaka talablarini yengillashtirish maqsadida ularga qanaqadir yordam bo'lsa, ijtimoiylashuvga biz ham davlatimizga, fuqarolarimizga yordam bo'ladi deb shu taklifni murojaat qilib aytdim. Ushbu taklifim ko'rib chiqilib, kelajakda nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga joylashtirish to'g'risida muammolar bo'lmasligi borasida aytib o'tishdi. Biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Tadbir yakunida tengdoshlarga, hamkasblarga o'rnak ko'rsatgan bir guruh yoshlar e'tirofga sazovor bo'ldi. Ayni chog'da ishtirokchilar ochiqlik ruhida va samarali tarzda o'tgan bunday uchrashuvlarni doimiy ravishda tashkil etishga kelishib olishdi.